Hozir O'zbekistonning o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma nimani bizada bo'ladi, ko'p odam ko'rsatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tadi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi aynan himoyachilarga? Akalar zo'r beryapsiz, savolim bor. Javob. Bunaqa narsa aytilmaydi aka. Bu savolga javob berish qiyin. Xo'p, keyingi savol. Bu yoqqa ham o'ting. Nishonlash qanday bo'ladi? 10-da. Qiynayapti. 10-da nishonlash qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Barcha Oldinda aytib qo'yish kerak emas. hozir butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga fikrlaringiz. Salom deb. Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hozir yig'lavoradi aka. Tabriklaymiz, zo'r o'yin. Rahmat, rahmat. Abbos, Men keturaymi? turing. Do'stingizni yonida turing. O'z bo'lsang, Abbos. Sher qildingiz yo. Xo'p, Abbos, tabriklayman. Juda og'ir o'yin, juda og'ir yo'l bosib o'tildi va yangi tarix yaratilyapti shu haqida. Alhamdulillah. Bu g'alabaga erishishni butun xalqimiz juda ko'pdan beri kutdi. O'zbekiston futboli, O'zbekiston xalqi jahon chempionatiga chiqishga haqli edi deb o'ylayman, chunki bu ajoyib jamoa bilan chiqmasa, ketdik, ro'shalik chaqyapti. Uyat bo'lardi. Xudoga shukr, bu uddaladik. Alloh bersin. Ko'tar olib ketdi qoldi.